Ustoz, G'azo ahli ochlik va qiynoqda aziyat chekmoqda. Nafaqat musulmonlar, balki qalbida zarracha insoniylik hissi qolgan kishilar ham ularga bor kuchi bilan yordam bersam deydi. G'azo ahliga pul yuborish imkonsiz. Imkoni bo'lsa ham ular hozir puldan ko'ra ko'proq dori-darmon, suv, kiyim va oziq-ovqatga muhtoj. Bu yil ko'pchilik zakotlarini g'azo ahliga qaratmoqchi. Masalan, bir kishi zakotini g'azodagi faqir va miskinlar uchun ajratib, pulni yordam yetkazuvchi kishilarga berdi. Ular pulni olib, har xil narsalar sotib oladi. Yo'l haqqiga sarflanadi. Bularning hammasi ham yetib borishi darg'umon. Shu holatda uni zakoti zakotga o'tadimi? Ya'ni 10 ming dollar bergan pulini 1000 dollari yo'lga ketgan bo'lsa, 9 ming dollar zakot bergan bo'ladimi yoki 10 ming dollarmi? Bismillah, alhamdulillah, vahdahu, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Alloh subhanahu taolo g'azo ahliga va boshqa yerdagi mazlum musulmonlarga o'zi surat bersin, o'zi najot bersin. Haqiqatda mana bu holatda zakotga eng haqli bo'lgan kishilar shular. Aslida g'azo ochlikdan, hatto xaloq bo'layotganligi, o'layotganligi va hokazo narsa butun dunyoga ma'lum bo'lib turgan narsa. Lekin bu yerdagi asosiy qiynaydigan narsa mana savolda ham aytilyapti. Zakot bilan to'lagan bilan yetib boryaptimi yo'qmi masalasi. Chunki zakot haqdorga yetib borish kerak. Shundagina siz zimmangizdan farq qilgan bo'lasiz. Mana hozir qancha xabarlarda, boshqalarda kelyapti, qancha yordam mashinalari turibdi, hali kirgani yo'q, boshqagan yo'q, yoki kirganlari dushman tarafidan yo'q qilinyapti yoki hokazo. Ya'ni yetib boryaptimi yo'q. O'zi aslida yordam qilinmayapti emas, qo'ldan kelgancha qilinayotgan yordamlar ham deyarli yetib borilayotgan yo'q yoki kirishga ruxsat berilmayapti va hokazo. Endi nima bo'lsa bo'lsin, kiradimi, kirmaydimi, har nima masalan kirib qolgani deb turib beraverish ham vallohu alam ayni farz bo'lgan masalada, ya'ni zakot masalasida ehtiyot bo'lgan yaxshi. Kimdir kafolatiga olib yetib borishini aniq bilsa bersin. Lekin savolda aytilgandek aniq emas, berib qo'ydi, yetib boradimi yo'qmi noma'lum bo'ladigan bo'lsa, zakot masalasini o'zi qalbi xotirjam bo'ladigan joyga berib, ya'ni qo'liga o'sha ayni haqdorni qo'liga yetib boradigan joyga berib, u yoqqa masalan boshqa yordamlarni qilgani afzal aka mana shunaqa holatda. Ammo yetib borishi aniq bo'lsa, kimdir shuni yo'lini bilsa, yo'lini qilsa, inshaalloh bu ayni joy hisoblanadi hozirgi paytda g'azo ahliga zakot berish. Lekin aytganimizdek, yetib borishi darg'umon bo'lsa, bab Allohning 6000 zakotni berdim deb aytish qiyin bo'ladi, to o'sha narsa uni aniq qo'liga yetib borgan bilmaguncha. Ulamolar ixtilof qilishgan. Inson zakotini chiqarsa bo'ldi, bo'yindan soqitmi yoki illoki haqdorning qo'liga yetib borish kerakmi? Ba'zi ulamolar chiqargan bo'lsa bo'ldi, yo'lda nimadir bo'lib turib, yetmay qolsa, masalan, vakil orqali berib yubordingiz, urib ketdi yo nimadir bo'ldi, vakilni loqaytligisiz, boshqasi undan kamchilik o'tmagan holatda bir talofat yetsa bo'ldi, chiqargan bo'lsa hisob, agarki kambag'alni qo'liga yetib bormagan bo'lsa ham deydi ba'zi ulamolar. Ammo Hanafiy mazhab ulamolari, Hanbali mazhab ulamolari illoki haqdorni qo'liga yetib borish kerak. To'g'ri, siz chiqargan bo'lsangiz ham Alloh uchun zakotni chiqardingiz, lekin yo'lda nimadir korxol bo'lib talofat yetsa, yetib bormasa haqdorni qo'liga qaytadan chiqarish kerak deydi. Allohning oldida nima qilasiz? Siz savob umid qilasiz. To'g'ri, ikki marta chiqarishimga to'g'ri keladi desa, ikki marta chiqarasiz, musibat sizga kelgandek bo'ladi. Endi uni qo'liga yetib borgandan keyin kambag'alni qo'lida talofat yetsa bo'ldi, siz qaytadan chiqarish shart emas. Lekin yetib bormay turib, agar xuddi birovdan masalan qarz olsangiz, men falonchadan berib yubordim, yo'lda o'g'ri urib ketibdi, men lekin berib yubordim demaysiz-ku. U men olmadim deydi-da endi, meni qo'limga yetib kelmadi, men nima qilay? Xuddi shunday zakot bo'lgan Allohning haqqi ham haqdorning qo'liga yetib borish kerak. Mana shu e'tibor bilan vallohu alam aniq bilsa qo'liga yetib borishini bersin, bo'lmasa boshqa joyga bergani ma'qul vallohu alam. Xo'p, bir kishi zakot berish kerak bo'lsa, masalan 10 ming zakot berish kerak bo'lsa, lekin uzoqroqdagi haqdorlar uchun yetib borishi uchun qanchadir nima qilinish kerak, sarflanish kerak bo'lsa, xarajat qilinish kerak bo'lsa, bu xarajatni zakot beruvchi yonidan to'lash kerak. Ya'ni o'sha 10 mingni to'liq yetib borish kerak haqdorlarga, u xarajati o'zining yonidan bo'lish kerak. Masalan, 10 mingni 1000 yo'lga ketadigan bo'lsa, 9 ming yetib borgan bo'lsa, ba'zi 10 ming bergan bo'lmaydi, 9 ming bergan bo'ladi. Shuning uchun bu xarajatlari o'zining yonidan bo'lish kerak, ya'ni zakot beruvchi. Masalan, xuddi mana vakil birovni vakil qilsa, vakil men tekinga tarqatmayman. Zakotingizni qanchadir pul bersangiz, keyin tarqataman desa, bo'ldi, shu mana 40 mingni 500 ini olasan o'zingga. Xizmat haqqi sifatida shuni yetkazib bergin deb bo'lmaydi.
40 ming to'liq yetkazib olish kerak. Unga beradigan haqni yondan berish kerak bo'ladi. Allohu a'lam.